يكون. Так, Qashqadaryoni ko'ring, boshqa o'rinda. Qashqadaryo anaqaga kiraslarmi? Zoomni, kamerani yoqib. Qolganlar. Bular chiqarib turdingmi, Ro'yzacha? Da, chiqarib turish kerak, ya'ni ishni boshlashimiz. Alo. 404. 404. Qashqadaryo anaqani zukni yoqib yuborsanglar. Так, это Шодманов Мурджахан Кышкери. Ана, кем ген? Так, салам алейкем, ишь тыл ваттама? Салам алейкем, а ишь тыл ятты. Так, фамилия зет варас ма? Шодманов Мурджахан, нормально золу. Innovatsion faoliyatga raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni topshirgansiz. Vazirlik xodimlar boshqarma boshliqlari suhbat sizdan o'tkazadi. Qisqa o'z istoriyasida ma'lumot berib, ayni shu lavozimni vazirlikda nima uchun tanlaganingizni gapirib o'tsangiz, rahmat. Xo'p, mening ismim Mirjahon Shodmonov. Ben Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida tug'ilganman. 2014-2018 yillarda Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalar universiteti bakalavr bosqichida doktor injenering yo'nalishida tahsil olganman. 2020-2022 yillarda Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent davlat Toshkent axborot texnologiyalar universitetining sun'iy yo'ldoshli aloqa texnologiyalari yo'nalishi bo'yicha magistrlik darajasini tamomlaganman. Hozirda Elyurt Umidi jamg'armasida monitoring bo'limida bosh mutaxassis lavozimida o'z ish faoliyatimni olib boryapman va shu bilan birgalikda jamg'arma faoliyatini raqamlashtirish bo'yicha bosh mutaxassis lavozimi ham yuklatilgan. Bu vazirlikni tanlashimdan asosiy maqsad shu, endi o'zlaring ko'rgan bo'lsanglar mana rezyumemda faqat shu quyi pog'onadagi tashkilotlarda faoliyat olib borganman. Ekologiya qo'mitasida ishlaganimda ham shu vazirlik qoshidagi davlat uyda korxonasida ishlaganman. Hech shu vazirlikda niyatim bor edi anchadan buyon birorta vazirlikda markaziy apparatida o'z ish faoliyatimni boshlash yoki davom ettirish qanaqadir o'zim karyerani qurish niyatim bor edi. Shu maqsadda shu vazirlikni tanlaganman. Tushunarli savollar beringlar. O'zbekiston 2030 strategiyasi bo'yicha tanishmisiz? Raqamli O'zbekiston? Ha. Lekin to'g'ri aytsam, mazmuni nimadan iborat? Nimaga yo'naltirilgan bu strategiya? Yo'q, lekin u bilan uncha tanishmasman, to'g'risini aytsam, chunki ish faoliyatim davomida bir yarim stavka ishlaganman, nagrojeniya eshitishlar ko'p bo'lardi. Sun'iy intellekt bo'yicha qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlardan xabaringiz bormi? Xabarim boru, lekin to'g'risi masalan o'zimizda ishda jamg'armada faoliyat yuritayotganimda sun'iy intellekt bo'yicha Adliya vazirligiga har doim shu xat kelib tushardi, atchet berardik o'zimizda faoliyat bo'yicha sun'iy intellekt bo'yicha qanaqa nimalar ishlaganimizda. Uzun savoliyat bo'yicha nima ishlar amalga oshirganimiz to'g'risida nima qilardikdi o'shani qisqa haligi umuman olganda shu tushuncham bor, lekin bunaqa ichiga kirmaganman. Mirjahon, innovatsiya o'zi nima degani? Innovatsiya bu endi nima desa, yangilik olib kirish, yangilik deganda qanaqa yangi texnologiyalar, yangi bir nimalarni olib kirishdi jamiyatga, davlat tuzilmasiga yangiliklar olib kirishdi. Texnologiya bo'ladimi, ishlab chiqarishmi, boshqa sohadami,
yangilik yaratish, yangilikni olib kirish bo'ladi. Innovatsiya sohasida qaysi normativ huquqiy hujjatlarni bilasiz? Innovatsiya sohasida bugun zo'r bilmasak ham, men to'g'risi vaqti ham bo'lgan yo'q edi. Yaqinda Umurjon qaysi dozinskiy anaqa vakant dozinskiy tender bo'layotganini bilasizmi? Ha. Qaysi vakant dozinskiy? Yetakchi mutaxassislik innovatsionlar innovatsiya tizimida shu raqamlashtirishni joriy etishdi. Raqam texnologiyalar. Qashqadaryoda yashaysiz. Ertaga Toshkentga ko'chish imkoniyati bormi sizda? Yo'q, men o'zim Toshkentda ishlayman. Hozir Qashqadaryodan ishtirok etyapsiz, chunki yaqinda 21-da uylangandimda, o'shaning uchun kelganman, hozir ofisda edim. Tushunarli. O'zingizni положительный, отрицательный качествоны ikkitasidan sanab o'ta olasizmi? İkide положительный, ikide отрицательный. Salbiy tarafingiz, yaxshi tarafingiz. İkide. Yaxshi tarafimni aytadigan bo'lsam, shu ishdan qochmayman. Qanaqa ish bo'lsa ham oxirigacha yetkazishni xohlayman. Keyin ish bo'yicha shu detalni ishlashga harakat qilaman. Xatosiz kamchilikni yo'l qo'ymasdan. Endi mana o'zimga minus tarafim deb aytsak, masalan, agar o'zimda mehnat faoliyatimda juda ko'p uchragan, masalan, bitta ishni tugatmasdan turib, ikkinchi ishni buyurishsa yoki undan tugatmasdan turib, uchinchi ishni buyurishsa, menga qanaqadir ishlashga bo'lgan ishtiyoqim tushib ketadi. Atresatingiz shuni ayta olamanda, ketma-ket ish buyurishsa, masalan, bitta ishni oxirigacha yetkazmasdan o'zimni idealni ishimni qilmasdan turib, boshqa ishni buyurishsa, mana oxiriga yetmasa uzun qanaqadir ishlashga ishtiyoqim sal tushib qoladi-da. Keyin mana ingliz tilini bilaman, chet tilini deb yozgansiz, qanaqa darajada? Xo'p, ingliz tilini yaxshi bilaman. No IELTS topshirishga vaziyatim bo'lmadi. O'zim shu o'qib yurgan magistrlik darajasida o'qib yurgan paytimda shu Amerikaning logistika kompaniyasida ishlaganman. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, men suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Rahmat katta. Navoiyni qirsiz. Нет, там написано русский, английский написано у него. Давай, камераны ёқып, микрофоны ёқып арасызлармы сұхбат бошлыңызды? Таз мана индироп эшигден кирип, таз шурда эди, таз кирипди мана. Тайёр бўлиб турмайди мен айтдик кўки. Йўқ, тайёр эди, мен ана йиғилиш қиляётдик, ҳозир чиқиб турай деган учун мен тайёр турибди, уй эшиг олдида турибди. Şurada indirafa kirdim ana. Kel, yakın akım. Tak, Navoiy, Zakirov Sarvar. Buluş gerek. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Zakirov Sarvar, da siz? Zakirov Sarvar, orta olun. Tak, inovatsion faoliyatda raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi lavozimga topshirgansiz. Markaziy apparati boshqarma boshliqlari bilan suhbat qiladi. Innovatsiya rivojlanish vazirligidan. Siz o'zingizni tanishtirib, hozirgi ish faoliyatingiz aynan shu lavozimga nima uchun innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlaganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Zokirov Sarvar Orfeo'li bo'laman. Hozirgi kunda viloyat hokimligi ishlar boshqarmasi devonxona birinchi toifa mutaxassisi lavozimida ishlab kelyapman. Va bundan oldin bir suhbatga kirgan edingiz shu anaqaga. Xuddi shunday. Qaysi dozinskiy topshirgan edingiz? Vakant. Xuddi shu.
Qaysi biriga topshirganingiz? Shu lavozimga topshirgan innovatsion faoliyatda raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limi yetakchi mutaxassisligiga. Bu davom ettiraveraman. Bu lavozimga topshirishimdan maqsad shu innovatsion vazirligi tizimida va ishlash, ya'ni shu O'zbekistonimizda faol davlat xizmati sifatida o'z faoliyatini olib borish. Vazirlik innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyati bilan tanishdingizmi? Da, innovatsion rivojlanish vazirligi bilan tanishdim. Bu O'zbekiston Respublikasi prezidentining 30 noyabrdagi 2017 yil 34-14 sonli qarorlar bilan innovatsion rivojlanish vazirligi faoliyatini tashkil etish bo'yicha qarorlar qabul qilingan. Oxirgi mana qaror chiqqan 2022 yilda strategiya bo'yicha innovatsion rivojlanish vazirligi shunda 3 ta asosiy strategik yo'nalishimizni sanab o'ting. Strategik yo'nalishdi. Son. Yo'q, boshqa savol yo'q. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi bo'yicha oldin ham savol berdim. Mazmuni va mohiyati nimaga yo'naltirilgan? Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi bu iqtisodiy tarmoqlarda ilmiy sohalar, davlat boshqaruv tizimida jala raqamli tizimni rivojlantirish, elektron davlat xizmatlari ko'rsatishni mexanizmlarini yanada takomillashtirish bo'yicha endi unda bir qator funksiyali vazifalar ketgan. Qaysi chet tillarini bilasiz? Chet tillarini bilmayman. Bo'lmayan savol? Yo'q, savol yo'q. Rahmat. Sarvarbek, suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat. Так, Jizzax viloyati mikrofoningizni yoqing, keldimi? Bitta kirtasizlar, valikum assalom. Bittalar chiqib turasizmi? Da, bitta nomzod o'tgan, ikkinchi nomzod eshitish kerak emas. Chiqardik. Hozir Ortiqov Muhammadqul. Hop. Tez-tez ana chiqardik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Davlat faoliyati raqamli texnologiyalarni joriy etish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimini topshiribdi. Markaziy apparat rivojlanish vazirligi markaziy apparat boshqarma boshlig'i suhbat o'tkazadi. O'zingizni tanishtirib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, endi nima uchun aynan shu vazirlikni tanlab, shu lavozimga topshirganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. O'zim 1998-yil tug'ilganman. Ismim Ortiqov Muhammadqul. Sinf familiyam 2017-yil Toshkent Axborot texnologiyalar universitetining Samarqand filialiga o'qishga kirganman, telekommunikatsiya yo'nalishi bo'yicha. 2021-yil bitirganman. 2022-yil may oyida Baxmal tuman statistika bo'limiga ishga qabul qilinganman. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Faoliyatingiz. Ozgina qisqa tez-tez gapiring. Yetakchi mutaxassisman. Funksiya vazifa, lavozimni so'ramayman, nima funksiya ishi bajarasiz? Shu aholining aholi sonini o'rganish, ijtimoiy siyosiy ahvolini o'rganishdan iborat. Raqamlashtirish sohasida qaysi normativ huquqiy hujjatlarni bilasiz? Raqamlashtirish sohasida O'zbekiston Respublikasining
hujjatlarning shaffofligi, tiniqligi, ishonchliligini yaratish, zamonaviy texnologiyalardan foydalanish. Normativ huquqiy hujjat so'rov, mana raqamli O'zbekiston bor 2030 misol uchun, sun'iy intellekt strategiyasi bor. Shunga o'xshagan normativ huquqiy hujjatlar so'rov. Bilmas aka. Innovatsiya nima degani? Innovatsiya yangilik, ixtiro degan ma'nolarni bildiradi. O'zasi. To'g'ri ta'rif beramiz. Savolimiz savolimiz. O'zi vazirlikni faoliyat bilan tanishdingizmi? Nima uchun birinchi savolimda? Nima uchun shu aynan shu vazirlikni tanladingiz? Topshirishdan oldin maqsad. O'zim axborot texnologiyalariga qiziqaman, IT sohasiga qiziqaman. Keyin o'zim kelajakda shu innovatsion rivojlanish vazirligiga topshiryapsizmi? Raqamli texnologiya vazirligiga emas. Demak, innovatsiyalar to'g'risida faoliyat o'rganib chiqishingiz, faoliyat vazirligi bilan tanishdingizmi? Raqamli texnologiyalar bo'yicha strategiya nima qo'yilgan 2022 yilda qaror chiqqan? Mal rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Keyingi nomzod chaqiriladi. Keyingi nomzodimiz Boynazar Fazil aka o'zi kelgan. Assalomu alaykum. Tak, innovatsiya faoliyati raqamli texnologiya joriy qilish bo'limi yetakchi mutaxassis lavozimini topshirgansiz. Innovatsiya rivojlanish vazirligi markaziy apparat boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazamiz. Qisqa o'zingiz tanishtirib gapirib o'ting, aynan shu vazirlikni nima uchun tanladingiz shu lavozimni gapirib o'tsangiz, keyin sizlar suhbat qilganmiz shekilli, qaysi lavozimni topshirganingiz? Tanish bo'lmasiz. Yetakchi mutaxassis lavozimiga topshirganman. Ana shu naqaga? Raqamli texnologiyalarga? Shunday. Olaman topshirdingiz. Mana gapir, mana qilinglar savollarimga. Vazirlik faoliyati bilan tanishganmiz. Vazirlik faoliyati to'g'risida gapirib o'ting. Endi nima uchun topshirdingiz ana shu yana qayta topshiryapsiz? Yangi sohada o'zimni kuchimni sinab ko'rmoqchi edim. Yangi sohada, xo'p, innovatsiya degani o'zi nimadir tushunasiz? Innovatsiya yangiliklar, rivojlanish. Mavjud holat tizimni yangilash, taraqqiy ettirish. Shunaqa bo'ladi. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi Xabaringiz bormi shu bo'yicha? Prezident 469-farmoni. Tushunmadim. Prezident 469-farmoni bo'yicha aytayapsizmi? Yo'q, 679 bo'yicha. O'qigandim endi, juda ko'p katta anaqa edi. Qisqacha mazmun mohiyati nimaga yo'naltirilgan o'zi? Har bir sohani o'sha respublikadagi davlat idoralari, tashkilotlar, masalan, ishlab chiqarish korxonalarigacha ham hatto kanib kirib borgan, o'sha sohalarni AKTni rivojlantirish bo'yicha katta-katta loyihalarni amalga oshirish rejalar aniqlab tuzilgan. Oldingi ish joylaringizda yetakchi inspektor, bosh mutaxassis ishlagan ekansiz. Qanaqadir axborot tizimlari yoki avtomatlashtirishga yo'naltirilgan tizimlar bo'yicha nimadir qilganmisizlar, joriy qilganmisizlar? Masalan, Argus'ta ishlagan paytimda o'sha boshidan turib o'sha Argus hozirgi tizimlarini ishlab chiqishda shaliga ishtirok etganmiz. Qaysi qismida funksional vazifa nimadan iborat bo'lgan o'tdi? Funksional vazifalar o'sha yerga foydalanuvchilarni o'rgatish, o'shalarni qo'shish, login parollar berish tizimlarida administrativ ularni ta'minlash bo'lgan. Keyin mavjud tizimdagi kamchiliklarni o'rganib chiqib, ular bo'yicha takliflarni berib, takomillashtirish. Yuzasidan takliflar berib borish edi. Undan tashqari, prezident saylovidan oldin yangi O'zbekiston degan
platforma açılgandı. Bu boyunca hamışla geldik. Şu targ'ıbat grupları bilen. Hazır ki bana sektörle masalar istedik. Tizim kılınken. Sektörüz. Sektör fadımları, ülkenin tek işleri bugün teşkilatların bilimlerini açmış. Bu boyunca hamışla geldik. Argos'ta. Süngençilik boyunca kabul kılınken namazı hukuki hujjatlardan haberiniz var mı? Nomeri esimde yok, o küçüklendim. Sen üç gün arsız rol aldın, mürekkep. Mürekkep. Kaç harici tırlan bilesin mükemmel? Mükemmel? Sabah. Eğer Rus tülü harici tülü kısablanırsa Rus tülünü bilemem. Kaç tülü? Rus tülü eğer harici tülü kısablanırsa Rus tülünü bilemem, harici tülü değilse. İngiliz tülü başlangıç, elementere geçirdim. Savunma yok rahman sabah için. Sabah neticesi ilan olaydı. Ben rahman. Cizah'dan konağını. Farhan'a mı? Cizah çıkarmalı mısın? Selamun aleyküm. Aleyküm selam Ziyad Bey. Kaç namzat geldi Farhan'a? Çok Farhan'ın kısmı yüzünden. Evet, fazlasın. Başla bırak. Kirgiz orayın mı? Fazla, aydın. Tekniçke bir sıkı mı? Aa, iki tane de. Sen bir saklı mı? Yok, bütün sakin. Ses boli ile Ziyad Bey. Bir kişi geldi mi yok? Asalamu aleyküm. Bir kişi gelişti falan. Hoş geldin. Yok. Familiyiz et var aslında sanırım. Belki mesela. Karimov Avazbek Umaralı oğlu. Tak, siz innovatsiya faoliyatiga raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni topshirgansiz. Innovatsiya rivojlanish vazirligi markaziy apparat boshqarma boshlig'i bilan suhbatlashib o'tadi. Siz o'zingizni tanishtirib qisqa ma'lumot bering, asosiy shu ish faoliyatingiz to'g'risida, oxirgi ish faoliyat to'g'risida gapirib, ana shu vazirlikka lavozimni nima uchun tanladingiz gapirib o'tsangiz. Rahmat. Bo'la. Avvalambor assalomu alaykum. Mani ism familiyam Karimov Avazbek Umaralı o'g'li. 2017 yıldan beri osha Tatlı Farg'ona filialida dastur injiniyering kafedrasida o'qituvchi bo'lib ishlab kelganman. İş faoliyatim davomida osha talabalar bilan o'zim innovatsion haftaliklarda startup loyihalar bilan, hackathon loyihalar bilan qatnashib borganman. Hozirgi kunda Agralit firmasida osha avtomatizatsiya bo'yicha ish olib boryapman. O'zim dars jarayonida, ish jarayonida ko'rgan loyihalarimizni real hayotda osha joriy qilish bo'yicha ish olib bordim. Bu vakant tanlashimga sabab osha o'zim talabalar bilan ko'p turnirlarda qatnashganligim uchun o'zimga tanish, qiziq va hozirgi kunda dolzarb mavzu bo'lib turganligi uchun yo'nalishim bo'yicha to'g'ri bo'lgan tanlov deb bildim va shu vakant lavozimiga ariza yubordim. Shu maqsadda tanlaganman. O'zi innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsion rivojlanish vazirligi faoliyati bilan tanish bo'lsangiz, o'sha strategik uchta yo'nalishimizdan gapirib o'tsangiz, asosiy yo'nalish. Innovatsiya deganda o'sha fan texnika yo'nalishidagi yangilik olib kirish deb tushunsa bo'ladi. O'sha uni olib kirishingiz natijasida o'sha jamiyatdagi yoki bo'lmasam hozirgi holatdagi texnika fandagi muammolarni optimal darajada va tezkorlik bilan yechimini ko'rsatib berishda tushunsak bo'ladi innovatsiyani. Innovatsion rivojlanish vazirligini faoliyatiga keladigan bo'lsak, o'sha 2017 yil 5264 sonli prezident farmoniga asosan tashkil topgan va 2017 yil 30 noyabrdagi 3416 sonli prezident qaroriga asosan o'sha innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil topgan. Ne anaqa yo'nalishlar bo'yicha gapirdi, tashkil etilgan so'ramanmi sizdan yo'nalishlaringizni?
Yo'nalish bo'yicha adashmasam o'sha fan texnikalarini rivojlantirish bo'lsa kerak manimcha. Savolni manimcha to'g'ri tushunmadim-da. Agar bo'lmasa, raqam transformatsiya, raqamlashtirish bo'yicha qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlardan xabaringiz bormi? To'g'risi xabarim yo'q ekan. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasidan-chi? Raqamli O'zbekiston 2030 yo'q. Sun'iy intellekt yo'nalishi bo'yicha qabul qilingan huquqiy me'yoriy hujjatlardan xabaringiz bormi? To'g'risini aytsam, qarorlardan to'liq xabarim yo'q ko'pidan, chunki hozir gapni aylantirib noto'g'ri javob bergandan ko'ra, ochiqona aytib, qarorlar to'g'risida uncha xabarim yo'q ekan, lekin o'zim mana shu bo'lib o'tgan haftaliklarda ishlanmalar bilan qatnashib borganmizda. Qanaqa chet tillarni bilasiz? Rus tili asosan. Ana boshqa savol yo'q. Bormi savollar? Rahmat suhbat uchun. Natijalar. Rahmat kattakon. Xo'p, ajratgan vaqtingizlar uchun rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, rahmat. Bo'ldi, bekan. Salomat. Yo'q, hozir endi anaqa. Bitta-bitta kelsa-da. Salom, shukr, o'tirasiz. Familiyangiz aytvarsiz? Xo'jayev Azamat. Xo'jayev Azamat. Значит, innovatsiya faoliyatida raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimiga siz nomzodingiz deb topshirgansiz. Markaziy apparatda boshqarma boshlovlari suhbat o'tkazamiz. Qisqa ma'lumot o'zingizga berib, oxirgi ish faoliyatingiz funksional vazifalar nima ish bilan shug'ullangan? Endi nima uchun aynan shu innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlab topshirganingiz? Vazirlikning faoliyati bilan tanishmiz, shularni qisqa gapirib o'tsangiz. Bo'lmasa, Azamat Xo'jayev Ahmadjonovich, 2010 yil Toshkent Axborot texnologiya universiteti Farg'ona filiali kompyuter injeneriya fakultetini tamomlaganman. Dasturlashtirishlardan Java Kotlin, Android Studio programmalarini o'qiganman. Oxirgi ish faoliyatim shu innovatsiya rivojlanish vazirligi huzuridagi innovatsiya joriy qilish va texnologiya transformatsiya ofisi hududlarda innovatsiyalarni joriy etishga ko'maklashish bo'limida faoliyat yuritganman. Aytgansiz, bo'shab ketdingiz. O'z xohishim. Hozirgi paytda qayerda ishlaysiz? Hozirgi paytda ishlamayman. Ishlamaysiz. Xo'p, demak, ichkaridan o'sha bilasiz vazirlikning nimasi. Asosiy mana shu raqamli texnologiyalar yo'nalishi bo'yicha nima ishlar amalga oshirilayotgan to'g'risida gapirib o'ta olasizmi? Albatta. 2020 yil 5 oktyabrda 679 prezident qarori bilan O'zbekiston raqam yangi O'zbekiston raqamli texnologiyalar raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi ishlab chiqilgan. Bunga asosan O'zbekiston hududida hamma yo'nalishlar bo'yicha oliy ta'lim bo'yicha ishlab chiqarish bo'yicha shu faoliyatlarda hamma yo'nalishda raqamli texnologiyalarga o'tkazish, ya'ni xizmat ko'rsatishni osonlashtirish, chiqimlarni kamaytirish asosiy ko'zlangan maqsad, keyin mehnat unumdorligini oshirishga asosan qaratilgan. Oxirgi payt 2022 yil 6 iyulda PF 165 O'zbekiston Respublikasi farmoni bilan O'zbekiston prezidentini farmoni bilan O'zbekiston Respublikasi innovatsiyalar rivojlanishini yana takomillashtirish bo'yicha prezident farmoni chiqqan. Bunga asosan hududlarda O'zbekiston Respublikasi hududida ishchilar sonini, ya'ni yangi ish o'rinlarini 26 mingga yetkazish, startap loyihalarni 1437 ga yetkazish,
hududlarda texnologiyalar ishlab chiqaruvchi sanoat korxonalarini ofislarga yetkazish, innovatsion markazlarda 484 ga yetkazish, shunga o'xshagan bir qator maqsadlar berilgan, vazifalar belgilatilgan. Sun'iy intellekt yo'nalishi bo'yicha qabul qilingan hujjatlar haqida xabaringiz bor. Sun'iy intellekt bo'yicha yo'q, axborot xavfsizligi bo'yicha axborot texnologiyalari kommunikatsiyalar joriy qilish va axborot xavfsizligini ta'minlash bo'yicha faoliyatini yana takomillashtirish bo'yicha 2018 yil 19-fevraldagi prezidentimiz qarori. Sun'iy intellekt bo'yicha hatta tashkil etgan zadovat o'sha ma'lumotlarni biz gapirib beramiz. Zadovat tendensiyalar xalqaro tajribalar ma'lumot huquq hujjatlarini bazasidan tushunchangiz sun'iy intellekt bo'yicha. Hozir asosan shu innovatsion rivojlanish vazirligi huzurida sun'iy intellekt bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilgan. Misol uchun aqlli kamera misol keltirishimiz mumkin. Bu yerda Kandida, Jizzax viloyati, Do'stlik tumaniga joriy etilgan bu sun'iy intellekt kameralari prinsipi ishlash prinsipi oddiy elektron ishlashlarni sun'iy intellektda asosan funksiyalari bir qator funksiyalar kiritilgan. U kamerani misol keltirish mumkin. Masalan, ketayotgan fuqaroni o'zining screenshot rasmiga oladi, keyin u odam haqida to'liq ma'lumot bazaga kiritilgan bo'lsa, u odam haqida to'liq informatsiyani olishingiz mumkin. Jinsi qanaqa, yoshi qanaqa, adresidan bo'lsa, hamma ma'lumotni kelib chiqadi. Qaysi xorijiy tilni bilasiz? Ingliz tilida yengan, qaysi darajada bilasiz? Ingliz tilini bemalol gapirdim. Upper intermediate darajasida. 5 yil topshirganmiz. IELTS topshirganim ancha bo'ldi. Kechirasiz. 2005-yil topshirganman. 5 yil. 5 yil Birlashgan Arab Amirliklarida savdo bo'yicha sotuvchi bo'lib ishlab kelganman. 2015 yilda keyingi yilda. Samat. Innovatsion faoliyatda raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzod tutgansiz. Vazirlikning markaziy apparat boshqarma boshlig'i arasidan suhbat o'tkazish vaqti. Siz o'zingiz to'g'risida qisqa ma'lumot berasiz. Oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida funksional vazifalar nima bilan shug'ullanmoqda? Ya'ni esa ana shu vazirlikni nima uchun rivojlantirish vazirligini nima uchun tanladingiz? Vazirlikning faoliyatidan tanishmiz, shuni gapirib o'ting. Rahmat. Boshdan to maktab davri. Yo, maktab davri kerak emas. Nimaga? Masalan, abituriyent bor, ish faoliyatida, oxirgi ish faoliyatingizda funksional vazifa nima bilan shug'ullanasiz? Nima funksiyaga kirgan? Hozirda qurbon qilinma 95-yil. Bor bizda ma'lumot. Ishxonani funksional vazifa nima? Hozirgi ishxonangiz nima qatta ishlaysiz? Shuni funksional vazifalar degan. Qo'mitasida transportlar huzur mehnatlar qo'mitasida axborotni joriy etish va rivojlantirish bo'limida yetakchi mutaxassis bo'lib ishlayman. Nima kiradi sizga? Asosan bizni vazifamiz ayni sizniki bo'limniki emas, ayni o'zingiz nima ish bilan shug'ullanasiz? Nimaga javob berasiz? Biz administrator texnik xodimi bo'lib aytsa. Xizmat bo'lsa bo'ladimi? Siz boshqalar qanaqa sezdingiz?
Linux server, Windows server. Unda nima qilasan? Faqat monitoring qilasan yoki server o'zingiz ko'tarib yoki? Hozir yangi server, mana asosiy oldingi faoliyatimiz monitoring edi. Hozir shaffof yo'l platformasi ishlab chiqildi. Shu platformaga server, yangidan server ko'tardik. O'zingiz ko'tardingiz. Aytgan paytda mavjud serverlarda monitoring olib boradi. Hozir endi o'sha shaffof yo'l platformasi yaratilgandan keyin shaffof yo'l platformasi alohida server o'rnatib, hozirda test rejimida ishlatyapmiz. Siz o'zingiz qaysi qismini bajarasiz? Bo'lmasa serverlar ko'tarish, monitoring qilish. Axborot xavfsizligi tomonidan kerak kontrol, errorlarni aniqlash. Vazirlik nima uchun tanladingiz innovatsiya deganda o'zi nimadir tushunasiz, innovatsiya holatida raqamli texnologiyalar joriy qilishda nimadir tushunasiz? Misol keltirib bera olasizmi o'zingiz? Robotika bo'lishi mumkin, raqamli texnologiyalarda sun'iy intellekt texnologiyalarini joriy qilish uchun ishlab chiqarish korxonalari xizmat ko'rsatish transport sohasida. Xo'p, innovatsion faoliyatda raqamli texnologiyalarni joriy qilish. Shuni sun'iy intellektda masalan yangi texnologiyalarda sun'iy intellekt ishlab chiqilyapti va joriy qilinyapti. Qishloq xo'jaligiga ham masalan qilish mumkin. Dronlar yordamida masalan qishloq xo'jaligi yerlarini monitoring qilish mumkin. Sun'iy intellekt bo'yicha o'zingizni qisqacha tushunchangizni aytib bera olasizmi? Nima u sun'iy intellekt? Yuqori uyg'unlik dasturlash tillari yordamida yaratilgan o'zini o'zi shakllantirib boruvchi dastur. Bu bo'yicha sun'iy intellekt bo'yicha qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlardan xabaringiz bormi? Sun'iy intellekt bo'yicha o'zi oldimizga nima maqsadlar qo'yilgan, nima ishlar amalga oshirish belgilangan, shu bo'yicha hech o'qimaysiz yo'qmi, xabaringiz yo'qmi? Mana boshqa savol. Xorijiy tilning Marhamat, o'tiring. Familiyangiz aytasizmi? Siz innovatsion faoliyatda raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimiga topshirgansiz. Vazirlikni boshqarma boshliqlari xabarlashdi. Siz o'zingiz to'g'risida qisqa ma'lumot berib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida funksional vazifa nima bajarasiz, nimaga javob berasiz, shuni gapirib o'tib, aynan shu innovatsiya rivojlanish vazirligi nima uchun tanlab topshirganingiz to'g'risida ham gapirib o'ting. Man Matkarim Shahzodov tug'ilib, Xorazm viloyatida tug'ilganman 1999 yil. Bu yil Toshkent axborot texnologiyalari universitetining dasturiy injeneriya fakultetiga o'tdim. Men Kamol Bo'zot nomidagi Milliy rassomlik dizayn institutida axborot texnologiyalari markazida dasturchi bo'lib ishlaganman. Shu bilan bir qatorda 3-ta grantda, o'sha institut tomonidan yetkazilgan 3-ta grantda, 2-tasida norasmiy, 1-tasida rasmiy tarzda. Qanaqa grantlar tomonidan? Yo'nalishlar. 2-tasi amaliy, 1-tasi fundamental. U grant vazirligidan yutganmisizlar? Mana shu vazirlikdan yutgan. Tematika qanaqa? Tematika o'zbek milliy etnomadaniy tantanavor liboslari onlayn galereyasini yaratish. O'shanda texnik maslahatchi bo'lib rasmiy ravishda ishlaganman. Shu bu yil noyabr. Siz yutmagansiz, to'g'ri? Rahbar bo'lgansiz, rahbar bo'lmagansiz? Rahbar bo'lmaganman. O'sha o'shanda texnik maslahatchi muhandis bo'lib ishlaganman. O'sha kompyuterlarni texnik xizmat ko'rsatish, servis xizmat ko'rsatish o'sha institutda keyin o'sha grantda smetalari, qanaqa texnik hujjatlar, qanaqangi texnik qurilmalar kerak bo'lishini taklif berganman. Keyin qolgan ikkita grantda norasmiy ravishda maslahatchi bo'lib ishlaganman. Maslahat berib texnik tomondan. Texnikskada bizda ko'proq normativ hujjatlar bilan ishlanadi. Hozirgi nomlar bilan. Keyin o'quv bo'limida ishlaganman. O'zim kredit moduli asosida ta'lim olganim uchun shu bu yildan boshlab o'sha institutda kredit modul tizimi joriy etildi.
O'shanga yordamchi bo'lib o'quv usulli bo'limga yordamchi bo'lib ishga kirganman. Yo'q, joy to'lashdim. Dasturiy injiniyering fakultetini tugatgan ekansiz. Qanaqa dasturchilarni bilasiz? PHP dasturlashtirishni bilaman. Boshlanish darajasida. Keyin WordPress dasturida, WordPress-da framework-da 5-6 ta veb sayt ham qilganman. Qaray, hozir ishlab turibdimi? Qaray, hozir serverga qo'yilgan, serverga ham aplikatsiya qanaqa mundagi uringdagi qanaqa darajadagi nimalar edi veb saytlarda axborot tizimimi yoki prosa informatsionniy nimaga xarakterga ega bo'lgan veb saytmi bitta axborot tizimi qilganmiz vazirlar mahkamasi huzuridagi uzatda sanoat tashkiloti bor yo'da norasmiy tarzda ishlaganmanda yordamchi bo'lib bu yo'da 87 ta elektrotexnika korxonalaridan atchotlarni ma'lumotlarni qabul qilish bo'yicha projekt qilganmiz o'quv bo'limidan keyin bu yo'ldan ishdan bo'lsa, bu yo'lda bir oycha ishlaganman. Hozir farmatsevtika institutida ishlab turibman. Bu yerda ham projekt bo'lay projektdan o'qishni akademik asosda o'qiyapsiz. Kreditlarni yopganmisiz? Yopganman diplomga. Diplomingiz yo'q, hozir kreditlarni o'qish bitirgandan keyin 2-3 yil ofisial ishlab yurishga majburiyat bo'ladi. Yo'q, u faqat grantlar uchun. Grant bo'lsa 2-3 yil, lekin kredit to'plasa diplom sashtidan sashtaga kiritiladi, keyin sashtadan o'tkazilgan kredit bo'yicha hozir hech majburiyatlar yo'q. Bank oldi ham ishlaydi. Nima oldi? Bank oldi ham ishlaydi. Sun'iy intellekt bo'yicha tushunchangiz? Sun'iy intellekt bo'yicha tushuncham biroz mavjud. Sun'iy intellekt bu insonni ozroq tushunchaman sun'iy intellekt kamroq lekin normativ hujjatlar yaqinda qabul qilingan 21-17 fevralda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori o'qiganmisizchini qaror yodlab olib kelishyapti bolalarda lekin ichiga kirishmagan faqat anaqasini yodlab olishgan asosiy nima vazifa asosiy o'sha raqamlashtirish 2030 loyihasi doirasida o'sha loyihaga qo'shimcha ravishda ishlab chiqilgan qonun bu O'zbekiston hududida sun'iy intellekt texnologiyalarini xususiy davlat tashkilotlarida, tijorat tashkilotlarida qo'llash asosiy vazifalari belgilangan. Ingliz tili qaysi darajada bilasiz? Ingliz tili shu elementary pre-intermediate darajada bilaman. Dokumentatsiyadan tushunib shuni bo'lish qobiliyatida. Men ham tushunaman. Rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat, o'tiring. Familiyangiz to'g'rimi? Tak, siz innovatsion faoliyat raqamli texnologiya joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimini topshiribsiz. Markaziy apparat boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazdi. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, oxirgi ish faoliyat ishlagan bo'lsangiz faoliyatingiz to'g'risida, aynan shu vazirlik nima uchun tanladingiz? Innovatsiya rivojlanish vazirligi faoliyati bilan tanish bo'lsangiz, gapirib o'tsangiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xayrli kun bo'lsin. 1993 yilida tug'ilganman Toshkent shahrida. Bugun 2022 yilda Toshkent xalqaro texnologiya universitetida magistratura tugatdim. Qaysi yo'nalish? Telekommunikatsion injiniering, axborot uzatish tizimlari. Yo'nalishni tugatdim. Hozirda firmada ishlayman. Firma faoliyat yuritaman. Undan oldingi ish joyim O'zbekiston professional jamiyatida xalqaro testlar qo'shda filiali faoliyat yuritganman 9 yil davomida. Masalan, vazifalarni gapirib o'tdim. Savolim nima? Seminar funksiyasi nimaga javob bergansiz? Nima ishlar amalga oshirgansiz? Xo'p, asosiy vazifam o'tda qo'shimcha vazifalarni bajaradim. Xalqaro testlar qo'shda jo'natmalarni qabul qilish, ularga ishlov berish, yetkazib berilishini ta'minlash, xalqaro hisob-kitoblarni amalga oshirish, qabul qilingan qo'shimcha jo'natmalar bo'yicha masalan, umumiy hisob-kitoblarni amalga oshirish imanlar xalqaro hamkasblardan ikkita hisobotni yuritish. Vazirlikni nimaga tanlab topshiryapsiz?
Bazılı bo'yicha dastur chiqdim, o'zim qiziqish bildirib, innovatsion hozirgi kunda bag'irgan innovatsion texnologiyalar davri desa gap bo'ladi. Shuning uchun uni rivojlantirish uchun hamma qo'shish hamda umuman davlat ijtimoiy sohalarda o'zimni o'rnimni tutib, o'zimni ko'rsatish, o'z bilimlarimni kerak bo'lganini joriy qilib. Xo'p, vazirlik faoliyati uchta yo'nalish bo'yicha o'tasizmi? Prezident tarafdan bizga qo'yilgan maqsadlar bor, uchta asosiy yo'nalishimizmi? Raqamli texnologiyalar mavzusida bo'lsin. Hozir nima so'rasiz? Vazir faoliyat. So'ng yo'nalishlar bo'lishi kerakmi? Tanışınca tanışmadınız mı? Tanıştım. Asosan o'zi innovatsion g'oyalarni qishloq xo'jaligida, ijtimoiy sohada tatbiq etish, uni ishlatish bo'yicha yo'naltirish, ilmiy sohalarda, innovatsion sohalarda rivojlantirish bo'yicha yana ishlash. Sunniyetçilik bu son nedir bacanlıkların bu rakamlaştırış. Sunniyetçilik bu rakamlaştırış. Siz de mi haklı vatkenizde? Sunniyetçilik bunu sizden adam karşılığı mı haklı vatkenizde bir işe? Peki mi? Hazır bir işler çıkartan mesele de bir ulaşıyordu. Mesela bir ulaşıyordu. Bir ulaşıyordu. Tıllı bir ulaşıyordu. Kıynan sizden o rakamlı mobil yolu arkayı yöge maçlı daftar arkayı siz ifade etmektedir. Sözünüzde onu niye etmiş? Ama o sizde aklıma etmiş ki başka tırkı okarı yetkisi birşeyen bu sunu incelikte bir dasturi işlemesi bu sabrelerde. Şunu cari yıkılın yani. Harici tırlan bana tırlan. Uzbek tırlan. İngiliz tırlan. Uzbek tırlan. Uzbek tırlan. Uzbek tırlan. İngiliz tırlanı fakat başlamış. Faoliyatingizda qarayapmiz, ko'proq mana bu logistika bo'limi, logistika yo'nalishi bo'yicha o'ta o'sha hisob-kitoblar borki, poddержка asosan xizmat ko'rsatishda nima degan ekansiz. Sifrovizatsiya bo'yicha qanaqadir nimaga egamiz, background tajriba bormi? Raqam dasturlash, axborot tizimlarini yaratish, yoki qanaqadir loyiha menejeri bo'lib ishlash bo'yicha. Loyiha, firmada hozir loyiha bo'yicha ishlaganmiz, marketplace. Допуск к логистике, формирование складского учета, формирование именно машин, вообще формирование учета всех заказов, поступающих заказов, система доставки, одежда, чтобы была. Эта система, смотрите, Вы сами разрабатывали эту систему или уже она? Мы сами не можем, потому что у нас программа обеспечения, мы пользуемся StartupBox'ом. Где идет учет, складской учет и учет всех заказов. Мы пользуемся их услугами, но, к сожалению, наш проект был отнесен, то есть продан на другую компанию. Мы не смогли его до конца запустить. А еще до этого работали у них. А там уже была логистика. То есть мы сами. Да. Sabrın. Rahmet. Hadi. Hadi. Bak. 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 Bak.
Sağ ol. Evet. Familiyize tarafsız mı? Kap? Bakın güzel. Sağ ol. Siz innovatsion faoliyat raqamli texnologiyani joriy qilish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimini topshirgansiz. Markaziy apparatni boshqarma boshliqlari sub-asman. Siz o'zingizni tanishtirib, faoliyat oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, qisqa-qisqa aynan nima uchun innovatsiya rivojlanish vazirligini shu lavozimni tanlab topshirganingiz to'g'risida. Siz o hamma anaqasi ma'lumotlar bizda bor. Men savol berdim. Oxirgi ish joyisi, ish faoliyat, funksional vazifa, lavozimni ham so'ramayman. Funksional vazifa nima ish amalga oshirgansiz, nimaga siz javob bergansiz? Oxirgi ish faoliyatim Ekstra tuman xalq ta'limi bo'limida. Qattiqroq savol gapirsangiz, chunki Ekstra tuman xalq ta'limi bo'limida protokoldagi texnologiyalarni rivojlantirish ta'lim jarayonida tatbiq etish bo'limi bosh mutaxassisi bo'lganman. Demak, 2021 dekabrda hozir kimichilarning lavozimi bo'yicha biz asosan Xitoy ta'lim jarayonida texnologiya jalb qilish bilan faoliyatda bo'lganmiz. Ya'ni bizga ma'lumki, raqamli O'zbekiston 2030 aynan bizda o'sha yo'nalishda bu ishlar yangi tashkil qilingan. Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi doirasida xalq ta'limida shu raqamli texnologiyalar jalb qilish, ya'ni ta'lim jarayoniga elektron integratsiya qilish, ya'ni bu tizimdan keyin asosan elektron kundalik tizimi, keyin ta'lim jarayonini muvofiqlashtirish va RP degan bazamiz bor, shu jarayonlarni keyin bu hozirda ta'lim har bitta sinflarda kompyuter ovoz kameralar o'rnatish bilan biz o'sha asosan shu ishlar bilan shu kungacha to'g'rilab kelgan. Siz aynan o'zingiz bizmasiz, o'zingiz aynan o'zingiz nimaga javob berasiz? Ish paketgacha masalan siz nima deydiz? Elektron kundalik tizimi va ta'lim jarayoniga o'sha milliy ta'lim resurslari ishlab chiqilgan, xalq ta'lim vazirligi tomonidan o'sha ta'lim resurslarini jalb qilish bilan shug'ullanadi. Bitta sizning vazifangiz nimada? Chunki elektron kundalik bo'ldi. Yemin bu siz aytayotgan axborotlar hammasi menimcha sat yaratmagan sir. Anchadan muvofiqlashgan. Nimasini muvofiqlashdingiz? Aynan shu o'quvchilarga keng jalb qilish, o'quvchilarning malakasini oshirish, informatika texnologiyalari o'qituvchilari, ya'ni ko'proq biz IT park va xalq ta'limi vazirligining o'zining innovatsiya strategiya texnologiya markazi bor, ular bilan ishlaymiz. Bularni o'sha jalb qilgan milliy ta'lim resurslarini birinchilarga o'qituvchilarga, keyin o'sha o'qituvchilar orqali o'qituvchilarga ham kimdan tashqari administrativ vazifasini bajaramiz. Elektron kundalik tizimida va RAP degan tizimimiz bor, ya'ni bu moliyaviy tizimga ham hozir kiritilgan bu o'sha tizimlarni administrativ vazifasi. Yana hozir bizga shunaqa nima qo'yildi, demak ovozli kameralar telefonlarda uni ishlashi va elektron, demak maktablarda informatika qurilmalari xonalarida internet har doim ishlab turilishini ta'minlash biz vazifamiz hisoblanadi. Ya'ni ovoz kameralari o'rnatilib, o'sha ovoz kameralari nazorati bizning zimmamizda turadi. Ya'ni uni xavfsizligini javob beramiz. Ya'ni birorta video masalan tarqatib, hamma kuzatish mumkin emas, faqat biz o'zimiz holatimiz o'sha tashqari chiqib ketmasin. Diplom bo'yicha mutaxassisligingiz nima? Diplom bo'yicha mutaxassisligim 2018-yilda o'zimni informatika texnologiyalariga yo'naltirib ketganman. Undan tashqari 2022 shu yili axborot xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha magistr darajasiga ega. Vazirlik bilan tanishdingiz faoliyat. Ha, tanishganman. Demak, vazirlik faoliyatini o'sha tashkil qilayotgan shirkatlarga maqsadida tanishganman. Demak, 2017-yil prezident farmoni bor edi. 5264 va prezident faoliyati bilan faoliyatni qaroqa nima deb hujjat so'ramayapsizmi? Faoliyat demak, umuman olganda o'sha tashkil qilinishini qarab faoliyat o'sha qarorda belgilangan. Chat mo'lchi 34.6 qarorda belgilab o'tilgan, ya'ni vazirlik huquqiy jihatdan hamma texnologiyalar agentligini huquqiy voris hisoblanadi. Demak, keyin bu jamg'arma tashkil etilgan ilmiy texnik faoliyat bizga savol kelyapti. Faoliyati yo'nalishi, xo'p, uchta yo'nalishi o'z yo'nalishlarimiz juda ham keng.
İşte asosiy yo'nalishi men va raqamli texnologiyaga bog'lab aytasizmi? Demak, birinchidan ilmiy texnik loyihalarni innovatsiya, ilmiy texnik va innovatsiya loyihalarini o'sha keng jalb qilish, demak, mana ijtimoiy umuman olmagan bo'lsa, ijtimoiy siyosiy, ijtimoiy iqtisodiy faoliyatda o'sha ilmiy texnikaviy va innovatsiya loyihalarini amalga oshirish ama ularni qo'llab-quvvatlash, keyin mana shu ta'lim jarayonida umuman startap loyihalarini keng joriy etish vazifalari shu faoliyatini so'ng vazirning ustuvor yo'nalishlari bor, ustuvor yo'nalishlardan biri o'zining intellekt. O'zining intellekt bo'yicha o'zingizning tushunchangiz gapirib bering. Nima o'zining intellekt? Sun'iy intellekt hozir bo'lsa o'sha albatta soha kirib ketadi. Ya'ni sun'iy intellekt o'sha robotdan narsami, ya'ni inson aralashuvsiz qaror chiqarishi deyiladi. Mana shu. Uning keng jihatlari ko'p, masalan, neyron tizimlari. Shubhat uchun rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Havas kelgandi bo'lsa yana tushdi. Toda tutturayım, sapsın. Çakı var ses, kendini uzattı. Ben bir taraftan. Hadi. Kim? Majid Jo'g. Innovatsion faoliyatda raqamli texnologiyani joriy etish bo'limiga yetakchi mutaxassis lavozimiga topshiribsiz. Nomzodingizni Vazirlikning markaziy apparat boshqarma boshliqlari suhbat o'tkazadi. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, ishlagan bo'lsangiz, oxirgi ish faoliyatingiz, funksional vazifalarni gapirib o'tsangiz, aynan innovatsiya rivojlanish vazirligini nima uchun tanladingiz? Vazirlikning faoliyati bilan tanishmisiz? Shuni gapirib o'ting. Rahmat. Oxirgi ishlagan ishxonam Solo Service, davlat imtiyoz korxonasi. Vazifalarim imzo kuch ochishdan iborat edi. Razrabotkalarda qatnashish. Vazirlikni tanishdingizmi faoliyatni nima uchun mana vazirlikka topshirdingizmi? Endi vazirlikni faoliyatini internetda o'zim kuzatib borganman. Yosh kreativ kanalini yig'ilgan uchun to'g'ri shu vazirlikdan. Faoliyat nima bilan mana ikkita asosiy yo'nalishni gapirib o'tasizmi? Vazirlik ochilindi 17-yilda. Prezident tomonidan yo'nalishlar belgilab berilgan. Asosiy ikkitasini aytsak. Qan raqamli raqamlashtirish bo'yicha sun'iy intellekt. Nima degani raqamlashtirish, nima degani sun'iy intellekt? Sun'iy intellekt bu inson ongisini o'zida aks etgan innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsiya bu ijtimoiy iqtisodiy foyda, ijtimoiy iqtisodiy foydani o'zida aks etgan. Savolim. Agar ijtimoiy iqtisodiy foyda bo'lmasa, innovatsiya hisoblanmaydi. Xo'p, misol qilib gapirib o'ta olasizmi o'zingiz? Misol uchun klaviatura bor-da, klaviatura bo'lsa, qanaqadir yangicha klaviatura o'rnatsangiz, uni funksiyalari bir xilda, u insonga na innovatsiya bo'ladi, na yangilik bo'ladi, na iqtisodiy tomonidan foyda bo'ladi. Innovatsiyaga tegishlini so'rayman. Innovatsiya deganda, masalan, Tesla'ni avtomobillarni aytsa bo'ladi.
Ne masumu? Birincisi, tabii ki psikolojisi faydalı var. Şimdi geçirip asosun. Asıl başlayıp balazan ortasından ok geçişim var. Apareden ok geçişim var. Dastur İnjiniyerin fakültetini tüketken ikansın. Kanka dastur eştirilerin burasız. Swift, HTML, CSS, PHP, MySQL, WordPress, CMS. Onun işlek, işçiyoruzda mobil kurulajının tarafı da işlek hemen dediyiz. Bunda ne maçı teknoloji falan faydalan gelsin? O da Flutter'dan faydalan. İki tane süt yazdık. Taşkın'a falan çıkıp onları üniversitedeki yeni Turin bari çıkmak yok. Turin yazdık. Kaysa bu? Numa bu? Turin de bir eşkuz. Ne yapıyor o zaman? Turin'de kaytenge sıkarlı. A? Tatlı yaşlı. Yaşlı. Bakalavar. Magistratör de okuyorsun mu? Magistratörüm de gelmez. Bir de magistratörüm de bakalavar. Magistratörüm de. Magistratörüm de. Kırmayans. Az harici tıllan bulas. Harici tıllan. Milisinde topluca az. Kaçan? Birinci kursluyum topluca. İnşallah. Rakamlaştırıcı suni intellekt boyunca normatif hukuki hujjatlardan haberiniz var mı? Suni intellekt boyunca sizin sorunuz. Nima vazifalar turibdi, nima vazifalar, nimalar qilish kerak, nima topshiriqlar bor? Ilmiy tomonda, texnik tomonda PHC innovation sayti ishlab chiqilgan. İlmi işlemi kopaydırır. Çünkü içeri projeyiz. Sarda basılı tarihler kopaydırır. Elektron tüzümlerine sümü içeri asasyonu okutuyoruz. Sağ olun. Evet. Rahmet sohbet için sohbet için selam olalım. Var mı? Yani bir de adamımız kaldı. Yine bir de adamımız kaldı. Narif Kaziyev, Beknazar kaldı. Kim yok? Evet, o da. O da durak tabisi. Sohbetimiz için.